Otim peshob qilolmayapti, siyolmayapti deydi. Shuni mozordan aylantirsam peshob qivorar ekan, shuni qilsam bo'ladimi deb savol beradi. Nima qilar ekan, mozorga olib borib mozorda aylantirsa peshob qivoradi u deydi, bu deydi. Keyin ustozdan so'rasak, haqiqatda shu narsa bor dedilar. Oborsin. Oborib aylantirsin. U mozorga bir eski mozor bor tepada, oborgin dedik. Oborsa peshob qilmadi. Chimir otaga oborgin dedik. Chimir otaga. Chimir otaga oboradi-yu mozor oldiga borganda haliga oti demak peshob qilar. Endi bu nima ekan, irimmikin, chirimmikin? Ma'nosi shu ekanki, birodarlar, yangi o'likni olib borgandan keyin munkar nakir kelar ekanlar. Hozir o'tirsa alohida bir mavzu bor. Xullas, o'sha inson mo'min Alloh taboraka va taolo rahim qilgan banda bo'lsa, unga Alloh taboraka va taolo demak, unaqa vahshatlar, dahshatlar ko'rsatmas ekan. Endi aksi bo'lsa, qabr azobini ko'rar ekan. U qabr azobini insoniyatdan boshqa hamma narsa eshitar ekan. Xususan otlar eshitar ekan. Peshob qivorishining sababi shu ekan. Haligi dahshatni, vahshatni otlar eshitar ekan. Ha ta'sir, chimrotaga borganda peshob qildi, men eski mozor, ayetda eski mozoringda yangi o'luvi yo'qda dedilar. Mozorning ichida yangi qo'yilgan o'lik, qo'yilgan mozor ichida jinlar ham bo'lmasa ekan. O'shalar ham qo'rqar ekan. Qo'rqishi doimiy faryod kelib turar ekan. Allohim, bizni chiqargin. Qaytargin bizni. Qilgan ishlarimizdan boshqacha ish qilamiz endi. Qani qaytsa? Shuni eslatadi oy. Payg'ambarlar kelmaganmidi? Xabarlar bu umringiz zoye ketayotganini aytmaganmidi? Bor, hammasi bor.